Assalomu alaykum. Armonlarni yo'qqa chiqarishda davom etamiz. Bugun baxtlimizda avvalgilarga o'xshamagan voqeani tinglaysiz. Hayotdagi yagona orzusi oq libos kiyish bo'lgan ayol faqat farzandi uchun yashayotganini aytdi. To'y ko'rmay kuyov bo'lgan yigit esa ruhiy xasta. Biz doim bir-birini sevib, ardoqlab, qiyinchiliklarni birgalikda yengib kelayotgan juftliklarni qahramon sifatida tanlab olardik. Bu gal yondashuv biroz boshqacharoq bo'ldi. Ochig'i, bu vaziyatda nima deyishga hayronmiz. Yaxshisi, o'z taqdiri haqida ular o'zlari gapirsin. Chiqisholmasdim. Qandaydir uyda janjal bo'laveradi, urush janjal ko'p bo'lardi. Ko'chaga chiqib ketardim. İtana itga sabab kambag'alsan deb yuzimga xarib tana qilib solgan ekan, to'g'risi yashagim kelmadi hali. Men baxtimiz ko'rsatuvga yozaman. Shu aql bos kiysam deydim, o'shanda yo'q deb qo'ymadi, keyin urib sudrab urgan. Shu orzum amalga oshsa bo'lmas, boshqa narsa kerakmas. Baxtlimiz Telegram manziliga yo'llangan murojaatlar orasida e'tiborimizni tortgan oila bilan tanishish maqsadida ular aytgan manzil bo'yicha Toshkent viloyati Bekobod tumaniga yo'l oldik. Abduqodir Javohir 1993-yil tug'ilganman. 93-yil Begobod shahrida tug'ilganman. Abduqodir va Zulxumor, men Begobod tumani Yangi hayot Sholkorda tug'ilganman. 1993-yilman. Oilada 3 ta qiz. Eng kattasi men, mening keyin singlim bor, ikkita singlim turmushga chiqib ketgan. Dadam ishlagan ko'proq. Dadam chimchiq qo'rardi. Keyin o'zimizda qabristonda ishlagan. Ko'rko bo'lib, mahallada ishlarga ishlagan. Mana mahallada yeroq darish, nima ish bo'lsa qilib kelib pulni olardi. Onam bilan ko'p chiqishmasdim, dadam bilan chiqishmasdim. Dadam ko'p chardi. Onam qaysaroq edi. Ko'chaga chiqib ketardim. Onam bilan ko'p chiqisha olmayman. Hozirgacha ham chiqisha olmayman. Nimaga bilmayman. Bilmadim, mendami, onamdami. Yo meni yomon ko'radi deb o'ylaymanmi? Urishgandirman, to'g'ri, tana olaman urishganimda, gapirganimda. Dadamga chunki dadamga qaramasdi-da, dadam ichib kelib, ustalar kirib yurardi. Dadamga qaramagan rahmlarim kelardi dadamga. Ba'zi dadam ocham qolib ketgan kunlari ham bo'ldi. O'zini aybi bor, biz qilganda hech qanday dadam bekor-bekor ichmaydi-yu. Onam o'g'il farzand tug'ib bermagandan siqiladi. Oxirumat, o'g'il farzandli bo'lmadim deb armonim bor edi, o'g'il farzandli bo'lsam, oq libos kiyganini seni ko'rsam deb armonim bor edi deb aytardi. Dadam orada ko'p ichib qo'ydi, shundan keyin bansaga ham yotib keldi, bo'lmadi. Yurak oxiri yurakdan bo'lib, yurakdan yaqinda o'tdi bir yil bo'ldi. Otam bir yil o'qildi, intildan o'tdi. Faraj bo'lib qoldi, ishlamay qoldi. Onamni bilmayman, yoshimda o'tib ketgan. Javohir onasi bolaligida vafot etganini aytdi. Lekin bizga ma'lum bo'lishicha unda emas. Birozdan keyin u onam bizni tashlab ketgan dedi. Otam oldi katta bo'lmaganman. Chaltam qoldi katta bo'lganman. Dadamning otasi qoldi. Chalgan birla katta qolgan bo'ldi. Onam ko'chaga tashib ketgan, yo'l atrof ko'chaga tashib ketgan. O'zimni onam tashib ketgan ko'chaga kerak bo'lmaganman, bo'lsa kerak to'g'ri. Eng uzoq paytni qolib ketganman. Keyin ko'ngil sovutgan, onang yaxshi ayolmas deb tashib ketgan deb ko'ngil sovutgan bo'ldim. Ko'rsagim kelmaymiz, ko'rsagim taramiz, kelmaymiz. Bizning yoshimizda qaramagansan, katta bo'lganda qaraytamiz dedingiz. Javohirning nutqida biroz nuqsoni borligi bois uni so'zlariga tushunish qiyin bo'ldi. Aytishicha, onasi bolaligida bekatga tashlab ketgan. U bobo va buvisini qo'lida o'sgan. Fikrlari chalkashib ketishiga sabab xotirasi sustligida ekanini aytdi. Qolaversa, salomatligida ham muammo borligi ma'lum bo'ldi. Ikkinchi guruh. Nagrona. Ruhiy kasal. Yotiraman. Oldin yotardim. Xotira yo'qolib ketadi. Vaqt kelganda esim chiqadi. Bir orada qo'ziydi.
көтерілік қасады. Көбірек көрдім, таймын. Кәм көрдім, ек. Оның үшіндер білімі. Рухи таманнан сындырыш болған. Есім барыш болған рухи таманнан. Балам барлық есімді, ең қасы жылы тұғылған есімді ек. Жавахырна әтшіше болып өткен көп вақиялар оны ядыдан көтеріліп кетеді. Lekin u farzandi tug'ilgan paytni yaxshi eslab qolganini, faqat aniq sanasini unutganini aytdi. Qolaversa ayolini o'zi tanlab, yoqtirib uylangani ham xotirasida ekan. Kiyo bilan metta Albekbo degan bo'y bor, shu tanishtirib qo'yganmiz. Shu mahallamda bir qiz bor, gaplashib ko'r deb. Chunki men uyimdagilar bilan kelishmovchilik bo'lib, majbur bo'ldim bunga turmushga chiqib ketishga. Sevishmaganman, sevmaganman. Mayli bo'ldi, nima bo'lsa bo'lsin, peshanamdan deb erga tegaman shunga deb. O'zim tanlaganman. O'zim yoqqan uchun. U qiz uylantirmay turgan, u qizni yo'q xohlamaganman. Menga bu yoq yaqin, yerdan ko'ra og'ir va yaxshi xarakter. O'ziga mos xarakter. Ko'p ikki marta ko'rishdik. Shu 2020 yil to'yimiz bo'lgan karantinda. Bular zaks xos qilib bergan sababli oqlibos kiydira olmadi. Chunki bular bittasini qilib beraman dedi. Bevotga bordik, shu oqlibos kiydirib ko'rdi, rasmga tushirdi. Bu yoqqa kelib, uyga kelib oqlibos kiydirib olib ketmadi. Chunki bular zaks xos qilib bermayman dedi. Hozir zaks xos qilgan uchun oqlibos kiyolmaganman, shu armonim. Yo'q, hech qanaqa to'y bo'lmadi. Yoqqa borib, kolonkali qilib qo'shib qo'yib berdi shu. To'ydan avval kuyov taraf qiz tomonga yo oq ko'ylak olib beramiz yoki qonuniy nikohdan o'tkazamiz deya shart qo'yadi. Qizning oilasi kelinlik libosidan voz kechib nikoh qog'ozini tanlaydi. Shu bilan Zulxumorning oq ko'ylak kiyish orzusi yuragiga ko'miladi. Yaralar uydagilar qo'ymadi. Libos kiymaydi dedi, shuni yap qilamiz dedi. Ammo men oyog'imni ular yoqtirmadi. Xotirimni yoqtirmadi ular. Bom balıqdı köylakdı, ox bom balıq köylakdı. O birovda prokatnik kasım şimini gidi. Şimdi bir iki saat daha oturdum. Oturduk da. Ulubas gidiş. Ümkün adım bom adı, ulubas gidiş. Tasarruf kıyamam. Ama o toy bom adı. Başı da yakşı yaşadık. Bizi koymadı, köyüz urukları, ülegeleri koymadı. Çünkü bunu akasını, hatını, beni kelin kapı alıp gitkendi. Meni yoqtirmadi, ish qilishni bilmaydi, u bu deb gapirardi, ayb topardi, urishardi. Bola bordi o'rtada axir. Zaks qog'ozimiz bor. Bola bor uchun yashayman. Umuman to'rt yilda mehr muhabbat yo'q, uyg'ongan yo'q. Bu ham topgan ichadi. Bunday bir ishga loyiqatli emas. Ishlayishi bolamchaqam bor, uy uchun qilay demaydi. Endi ichkiligim asab buzilgan joy. Qo'lganda. Undan o'zim bilib joyim. Adamın şahsiyatı getirdiğin gibi yapıldığın gün adam asabdan şeyde. İş miyim diyorum ve asab bunun için koymam. İşi yürüşme yok olsa cahil çıkardı. Okuyum yok olsa. Ne gün ödü yakışı. Kolumda gelince hemen iş tıkıyım ben. Kılıyıp ben. Yani bilmedim ne kadar yoktırmadı. Bunu Moğlan'a kadar Sırdırya'da özünü, karındaşını kilin kımakçıydı. Çünkü bu yok diyen için, beni ayaktırıp olgan için. Koymadı onlar, uruhları koymadı. Ish qilishni bilmaydi, u bu kambag'al deb hadeb yuzimga solib tana qilaverdi. U narsa qilmagan, bu narsa qilmagan deb shuni orqasidan janjal bo'lib chiqqan. Ittona itga solib kambag'alsan deb yuzimga hadeb tana qilib solavergan ekan. To'g'risi yashagim kelmadi yo'q. Dalada bu ishlardi, dalada bilan yashab yurdik. Orada uyga kelib, borib kelib yurib, farzand bo'lmadi, borib kelib yurib. Juda ham qiyinchiliklar ko'rdik. Shu yaxshi onlar birga o'tkazgan kunlarimiz, shu dalada qo'y boqib yurganimiz. Başka yaxshi onlar to'g'ri eslamayman. Hech yaxshi onlar bo'lmaganimda. O'zim uyimda o'g'il onam bor. O'g'lim qo'ymadi. Oxirbet dalamga qaraganim bizni chiqarib yubordi yo'qmi? Chiqarganim bu yerga bekardim keyin. Temir vagonda yashaganmiz. Vagonda uyda, mashinaqa bir xona uylarda yashadik. Toshkentda ishlab kelib yashadik. O'zimni o'tgan o'zim bilaman. Birinchi farzandimiz bo'lmadi. Buni urug'lari qo'ymadi, tushirib tashadi. Ağır iş kıldırıyordu, ağır iş kıldırıyordu. Ne kadar iş kıyın, kadar kıyın. Pakırdalığı kadar kıyın. Akamın iyice kuruluş buluyordu da, ya da pakırdalığı kadar kıyıp, halına nabıt bugün. Kim bu yam koyuna soğup getip, uruşan çalıp, yaka getip kalıp, bağırıp kıyıp yürüp, mecbur derlerde yaşayıp geldik. Yani kızım kasar bugün üçün bir yaka geldik. İcayımız yokluğu da. Kaynan bunları yaşlı gide taşıp gitken akı ukalardı.
shunaqa oilamiz urchanjal bo'lib, kelib ketib, oxiri mana shu yerda yashayapmiz. Onam uyda. Otam o'lgandan keyin borgan yo'q uyimga. Bosh omon bo'lsa uy topiladi. Hozir akasining uy joyi bor, buni uy joyi yo'q. Mana shunaqa qilib 3-4 yildan beri ichki yo'bib yashaydi. Qayerda ishlasa ham ishlay olmaydi. Ishlagan joyida ham hamma joyda gap eshitib qaytib keladi. Yo, bu ikkinchi guruh nogironi pensiya oladi 8 ming. Men qizimga deytiski olaman, onam ishlamaydi, onamda bir narsa bor. Urushchandan ko'p bo'lardi-da, ikkalamiz kelishmasdik, chiqishmasdik. Chunki men baxtlimiz ko'rsatuvga yozaman, o'sha oqilboz kiysam deyodim, o'shanda yo'q deb qo'ymadi. Keyin urib sudrab urgan, ko'p ichardi, ko'p urardi, shunchalik ham ko'yinib qolib ketgan. Bir insondan ko'yinib qolib ketsa, shunaqa ko'yinib qolib ketadi. Chunki ko'p uradi-da, haligacha ham uradi. Men hozir uni qo'yaman. Ancha vaqt o'tmaganmi? U tilinadi. O'tgandan keyin urasa, odam shaxsiyati deganiga bo'ladi. Men tilni shirin qilganman, bu ham tilni shirin qilsa, hayot umrim go'zal bo'ladi. Shuncha sabr qilib keldim-ku, urgancha ham sabr qilib keldim. Sabab nimagadir telefondan uradi. Telefonga anaqa telefon olib bergan, telefonda gaplashib qolsangiz ham, yo internetga kirib qolsangiz ham urishaveradi. Yozib qolsam sizga, buyoqqa yozib, baxtlimizga yozsak, ko'rsatuvga chiqaylik desam ham urishaveradi, baqirib ketadi o'zi, so'kinib. Shuning uchun ko'yinim qolib ketgan. Juda ham qaysar. Baqirib ketsa, nasiga so'kinib urishib ketadi. Men ham qaysarman, men bu ko'rsatuvga chiqaman deganim sabab armonim ushasin, shu bilan chiqaylik deb niyat qiluvdim, xudo xohlasa chiqsak. Bo'ldi, boshqa urushchanjal qilmayman, chiqsak bo'ldi deydi. Kecha ham 2-3 kun oldin urushib ketdi baqirib. Nima qilasan, baribir bor ko'rsatuvmi, yo'q ko'rsatuvmi deb. Bundan xohish bo'yida chiqding, men chiqdim. Yodirdim. Oilam uchun yashayman men. Oilam bor, men bor. O'zim topganman, o'zim yaxshi ko'rganman. Bundan boshqa baxt kerak yo'q. Baxt degan mana shunday bo'ladi dedi. Yaxshi ko'raman, o'zi bilmaydi. O'ziga bildirmaydi, yaxshi ko'raman. Hamma bilishadi men yaxshi ko'raman. Endi oilada o'tiradi bolalar. Men armon bo'lib qolgani uchun yozgandim. Shu ko'rsatuvni qoldirmay ko'rib borib, shu ko'rsatuvga chiqaman, yozay deb niyat qildim. Kiyiz bilan kasmishim kiysa, oq libos kiysam bo'lishi armonim. Mayli kiyiz bilan bo'lsa ham, kimdadir baribir armon bo'lib qoladi-da o'sha oq libos kiymaganman deb. Kimlardir oq libos kiysa, kiyis keladi, ko'rgis keladi. Yaxshi oq libos kiyibdi deb. O'sha armon bo'lib qolgan uchun shuning uchun sizlarga yozdim. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, mayli. Nima ish bo'lsa ham, urushchanjal bo'lsa ham, shu armonimiz oq libos kiyib, kasbimizni kiysa bo'ldi. Birla baxtli bo'lib yashash shu. Dadam ham ko'rmadi oq libos kiyganimni. Shu dadam orzusi amalga oshsin deb shunga yozdim. Iloji bo'lsa o'sha orzum amalga oshsa bo'ldi, boshqa narsa kerakmas. Mana bugungi qahramonlarimiz bilan ularni taqdiri, qismati bilan yaqindan tanishdik. Endi esa keling, orzu qilingan kun, ya'ni to'yga tayyorgarlikni boshlaymiz. Mana nihoyat Zulxumor bugun oq ko'ylak kiyadi. Uni bu orzusini ushaltirishda bizga doimiy hamkorimiz Zarhal Plaza to'y liboslari saloni xodimlari yordam beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Zarhal Plaza to'y liboslari saloniga. Xush kelibsiz. Keling, sizni ko'ynalarimiz bilan tanishtirib o'taman. Zarha saloniga keldim va opalar bor ekan, opalar kutib oldi. Ularga ham kattakon rahmat. Hamma ko'ylaklar bir-biridan chiroyli. Bu yerda ham har xil tipdagi ko'ynaklarimiz bor. Bunaqa kapuchino ko'ynaklarimiz, egipyorni ko'ynaklarimiz, o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin bemalol. O'zingizga asosan qaysi ko'rsatgan ko'ynaklarni ko'proq yoqladi? O'zimga? Mana yoqdi. Sizga ko'proq toshli ko'ynaklar, Swarovski toshli ko'ynaklar yoqmadimi? Men xayolimda
آپانگ باز کیشید. قزقاردم حواس کنم. همه آخل باز کیشه. من هم خاچان در کیم هم نده قزقاردم. کلینمز لباس تلا بولگونه چه کیومزنه سر تراش که آلب کلدیک. اوز ایشنه استاسه بولگن امید جان جواخرنه بگونگی بازمگه تیار لب بیرده. به مننت کمکی چون سر تراش که رحمت ایتمز. آنه اینده کیولیک سرپاسنه تنلایمز. بونیگ چون جواخرنه سخی خمکارمز ایدیال ارکیکلر کسیوم شم دوکانگه تکلیف اتدیک. قرار کتمشم کشار دوکلارم لیکن رندیه طور گیمده. بونیسی یاخده. رندیه رویم چکده ازم یاخده. گرد کتمشم کش آردو دیگه بونیسی. Sovg'a qilingan yana bir kostyum shim uchun hamkorimiz ideal brendiga minnatdorlik bildiramiz. Zulxumorning kelinlik obrazini yaratish mas'uliyatini stilist Shahnozaxon o'z zimmasiga oldi. Xo'sh, u bu ishni qay darajada uddalaydi? Buni pardozdan avvalgi va keyingi tasvirlarni solishtirib bilib olamiz. Doim o'ylardim, qanaqadir chiroyli kelin bo'lishdi. Men ham chiroyli kelin bo'lamanmikan? Oxir vaqt kelmanmikan deb o'yladim. Oxirida qaratishdi va o'zgarganimni bildim. Juda ham chiroyli bo'lib ketdim. Xulosalar oldim, o'zimga qarab yursam, chiroyli bo'lar ekanman. Ko'nglim to'ldi. Sarpolari yarashgan javohirni do'kon qarshisida Baxtlimiz loyihasi tomonidan tayyorlab qo'yilgan to'y avtomobili kutmoqda. Ana endi kuyovni qora tulporga mindirgancha kelinimizni oldiga olib boramiz. Kelin kuyovni hayajonli uchrashuv onlariga guvoh bo'lishdan avval to'yxonadagi tayyorgarlikdan xabar olamiz. Bugungi to'y bazmi uchun Limonare restoran o'z eshiklarini ochdi. Muhtasham restoranda doimgidek hammasi risoladagidek noz-ne'matlarga to'la dasturxon mehmonlarni kutmoqda. Elegant key qandolatchisi Mahfuzaxonni bu galgi to'rti ham juda chiroyli bezatilgan ko'rinishi ishtahani ochdi. Javohir va Zulxumorni bir-biriga to'y libosida ko'rsatish vaqti keldi. Kelinni oldiga shoshayotgan kuyovni qo'liga bejirim guldasta tutqazdik. Ushbu nafis kelin guldastasini Sar Max Flowers gul do'koni floristlari tayyorlab yetkazib berishdi. Sen bilsang yurgan yo'llarim namuna ko'plarga dars bo'lib Rafiqasini juda go'zal kelinchakka aylanganini ko'rgan Javohir biroz shoshib qoldi. Bu yerga yarashdi. Ozir kutmadi. Ularning ko'zlarida bugun
bir-biriga nisbatan mehr ko'rib, juda quvondik. Zero, maqsadimiz ham shu edi. Kuyov kutilmaganda kasmishim bilan kirib keldi. Hech kimga holatda ko'rmagandim. To'g'risi, kasmishim kiygan bo'lmadim. O'zim juda ham chiroyli bo'lib ketdi. O'zim ko'rib tanimay qoldim, to'g'risi. Ойдым танымадым өзгәргәнче. Үзем танымый калдым. Зөлхумәрнең музлаган йөрәге арзулары ошалгач, мәхәббәттән яна алангаланса аҗабмас. Бүген менә ахлыбас кидерде. Авалан бар рәхмәт. Хурсантмын. Тормыш ортагымда Худа халаса, киләчәктә буннан кин хам хөрмәтен җайга куеп, бахтлы, ширан фарзантыбыз бар. Шу өчен яшибез. Barchangizni orzular ushaluvchi to'y oqshomiga taklif etamiz. Marhamat. Yuz ko'zlari kulib turgan Bekobodlik mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz. Baxtlimiz loyihasida sizni xush ko'rdik azizlar. Keling endi hozir juda ham hayajonda turgan bu kunni orziqib kutgan insonlar, baxtli juftligimiz Javohir va Zulxumora sizni qarsaklaringiz bilan ichkariga taklif qilamiz. Baxtlimizda maxsus qo'shiq ham ular uchun yangraydi. Marhamat. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu. Shukronalarim ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu. Oqibat sharaflimiz shu kunlarga biz loyiqmiz qarang qanday oilamiz baxtlimiz baxtlimiz hisobda ko'rardik juda ham yaxshi zo'r joy ekan ko'pchilikga ishonmasdi ya bo'lmaydi deganida Rost ekan, ko'rsatib ekan. Rahmat sizlarga. Mening sharoitim bo'lmadi, shuning uchun to'y qilib olmadim. Dadalarga tiqdi. O'zim bilan olib ketishga sharoitim bo'ldi. Eng arman nimalarim ushaldi. Qanday samoviy hislar bu? Qanday muqaddas dam bu? Shukronalarim ayta Jam makan oilam bu Vafolikda sharaflimiz Muhabbatda farahlimiz Qarang qanday oilamiz Baxtlimiz Коронавирус пайтта либос кигизмастан келин қуб алды. Рози бўлганимиз сабаби ЗАГС қилмайман деди. Менга ЗАГС керак эди-ку. Майли, либос кимасан кима, балам ЗАГС бўлсин деди. ЗАГС бўлмаса қийин бўлади. Ё кўйлак киясан деди, ё ЗАГС бўлади деди. Биз ЗАГСга кўндик. Пул етказа олмагандан улар либос кигиздирмади. Arman qilib yurardim, Xudo xohlasa bo'lardi, bir kun bo'lardi deb yurardim. Mana armonim ushaldi. Sizlarga rahmat, shunchalik baxtiyorlaringiz uchun. Hurmatli mehmonlar, sizni orzular ushalgan kunda xush ko'rdik. Bejizga Javohir Zulxumor orzular ushalgan demadik, chunki bugun erta tongdan sizni orzularingiz birin ketilikda amalga oshmoqda. Shunaqami? Xursandmisiz? Baxtlimisiz?
Unda baxtlimizni yana bir surprizni qarshi oling. Hozir bu mehmon ijodkorimizni taklif etganimizda mehmonlarimiz yuziga tabassum yugurishi tabiiy. Chunki bu xonandani qo'shiqlarini hammamiz sevib tinglaganmiz va tinglaymiz ham. Demak, qarshi olasiz. Davron Ergashev sizlar uchun kuylaydi. Marhamat. Davron Ergashevni o'zim eshitib qolaman qo'shiqlarini. Ancha xursand bo'ldim ko'rganimdan. Davron Ergashev kutilmagan sovg'a bo'ldi. Qo'shiqlarini eshitardim. Albatta, eng katta hayajonli sovg'a bo'ldi deb o'ylayman. Kuyovim bilan qizim amakisinikida otanga bor, enangga bor degandek, o'zi o'zbekchilikda shunaqa bo'ladi. Shunaqada sig'inda yashayotgandi. Xo'jayinim o'tdi, o'zim qolganim uchun keyinan men bilan yashaysizlar dedi. Hozir men bilan yaxshi yashayapti. Oldingi holatdan hozir bugungi holati unchandan ortiq go'zal bo'ldi. Lekin haqiqatdan ham ochilgan qizim. Birinchi marta shunday kastim shunday ko'ryapman. Davrada katta gavhar kim bu o'zi kim bu o'zi xonzodalar chetga o'tsin oilada bunday maqom bitta o'zi bitta o'zi malikalar ham jim tursin o'rnini hech kim bosa olmas uni hech alishib bo'lmas o'rnini hech kim bosa olmas uni hech alishib bo'lmas qirolicha bu mani onam bo'lar qirolicha
mana faqat u bilar, mana borimcha ko'rar qirolicha, qirolicha, qirolicha. Bu mana onam bo'lar qirolicha, bu mana onam bo'lar, mana faqat u bilar, mana borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Shu onalarga gul bergan uchun rahmat. Men u mana shu qizimda, u ikkita qizimda bunaqa narsani ko'rganman. Ikkita qizimda beyishgan quyoqlarni guldi. Bunaqa narsaga bo'lsam kelgan. Bu qizimga kelganda mana shunaqa koronavirus payti bo'ldi. Yomon bo'lsam kerakman kimga o'zi, kimga o'zi? Do'stlarim chekkada tursin. Menga o'tar kim qani, kimning so'zi, kimning so'zi? Yorim ham indamay tursin. O'rningiz hech kim bosa olmas. Ichimdan onani bilasiz-ku, juda almanlar ishlagandan keyin rahmat shimlitibin ijodkorlariga, homiylarga, shunchalik qilib berganingiz uchun rahmat. Qirolicha, bu mani onam bo'lar qirolicha, bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha, bu mani onam bo'lar qirolicha, bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Javohir Zulxumor, bugun orzularingiz birin ketin ushaladi dediga. Siz bunga chindan ishonyapsiz shunaqami? Yana bir orzuingiz bor ekan. Bir-biringizni qo'lingizga nikoh uzuklarini taqish. Bugun Baxtlimiz loyihasi hamda M Gold do'koni tomonidan sizlar uchun nikoh uzuklari, tillo uzuklar taqdim etildi. Qabul qilasiz. Nikohdan o'tganda bizga mahrlikka uzuk berilmagan. Kuyovingiz oila sharoiti to'g'ri kelganda mahrlikka uzuk bermagan. Shu sababli bugun uzuk taqdik bir-birimizga. Juda ham baxtli, mana juda ham xursandman. Sizlarga rahmat. Bu oilaning muqaddasligini bildirib turadi. Sen yurgan yo'llarimiz namuna, ko'plarga dars bo'lib o'tilgan. Sening baxting uchun kurashmoq men uchun sharafli urushdan yutmoq. Uzuk ham taqmagan, uzuk uchun ham milliy ijodkorlariga, Baxtlimiz loyihasiga ming rahmat. Xullas, shu uzuk taqish marosimi juda ham esimda qoldi. Baxt uchun rahmat, baxt uchun rahmat, baxt uchun yonimda bo'la borliging uchun rahmat, baxt uchun rahmat. Yonimda bo'la borliging uchun
ko'rdi, yaxshi ekan opajon. Bugun boshqacha ta'sirotdaman, juda ham xursandman. Rahmat baxt uchun. Rahmat baxt uchun. Rahmat baxt uchun yonimda bo'lib borliging uchun. Bir kunlikda, bir kunlik, bir umrlik hayotimni o'zgartirdi. Bu degani bir umr 4 yil kutgan oxlibosimda bugun kiydim. Bundan juda ham xursandman. Hammasi yaxshi bo'lib, baxtli jannatlargacha birga borishga va yaxshi yomon kunda birga yurishga va'da beraman. Bu ayolim hamisha baxtli, bundan keyin baxtli bo'lib qolaman. Chunki ayolni yaxshi ko'raman. O'zim tanlaganman, o'zim topganman. Hayot endi ko'p narsani o'zgartirish mumkin. Bugun to'y. Nasib turtki bo'ladi, odam o'zgarishga sabab bo'ladi. Bir kunlik to'y butun umrlik hayotimni o'zgartirdi dedi kelinimiz to'y so'ngida. Aslida bu oilani tanlashdan maqsadimiz ham shu edi. Bu oilani baxtli bo'lishiga yetishmayotgan bo'shliqni to'ldirish. Ko'rsatuv avvalida omonatdek ko'ringan bu oila loyiha so'ngida jufti bilan birgalikda baxtli ekanligini va umrini so'ngigacha birga qolishni istashini ta'kidladi. Demak, baxtlimiz bugun oldiga qo'ygan xayrli maqsadiga erishdi. Taqilgan nikoh uzuklari rishtalarni yana ham mahkamroq bog'ladi. Agar to'y borasi sizni ham armoningiz bo'lsa, bizga unda Telegram orqali murojaat qiling, biz siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.